Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun sizlar bilan birgalikda oddiy o'zimizni mashinamizni yuvib, buni YouTube ga qo'yib, mana shu orqali oyiga 10-15 ming dollar pul ishlash yo'lini qadamma-qadam sizlarga o'rgatib o'taman. To'g'ri eshitdingiz, mashinamizni moyka qilib, buni videoga olib YouTube ga qo'yadigan bo'lsak, bunaqangi videolar yaxshi ko'riladi va YouTube bunaqangi videolarga yaxshi pul to'lab beradi. Hozir men sizlarga mana shu narsani o'rgatib o'tmoqchiman. YouTube'da shunaqangi yo'nalish bor, ya'ni ko'rishingiz mumkin. Juda ham kir bo'lib ketgan mashinalarni odamlar yuvib ko'rsatadi va buni orqasidan yaxshigina prosmotr ishlab, yaxshigina pul ham ishlashadi. Birinchi kanalni ko'ryapsizlar. Bu joyda nima qiladi? Juda ham irkiti chiqib ketgan, juda ham kir bo'lgan mashinalarni topadi va uni boshidan oxirigacha tozalab chiqadi. Ustini tozalaydi, ichki salonini tozalaydi. Bir gap bilan aytganda juda ham zo'r holatga olib keladi. Bu o'zimizda mashinani himchiska qilish deyiladi, ya'ni juda ham iflosi chiqib ketgan mashinani juda ham toza mashina holatiga olib keladi. Shunaqangi videolar YouTube'da yaxshi ko'riladi. Birinchi kanalda ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bu kanalda eng mashhur videosiga kirib ko'ramiz. Eng mashhur videosi 29 million ko'rilgan ekan. Ikkinchisi 24 million ko'rilgan ekan. O'zi mashinani obloshkasidan bilsangiz ham bo'ladi, qarang. Mashina qanaqangi ahvolda qolib ketgan. Juda ham irkit. Bir gap bilan aytganda, rasos chiqib ketgan mashinalarni topishadi, o'shani chiroyli qilib yuvib, buni videoga olib, o'shani qo'yishadi. Bu esa juda ham zo'r prosmotr bo'ladi. Bunaqangi videolarni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Xo'p, mana mashina ham juda ham irkiti chiqib ketgan ekan. Xo'p, bu bitta kanalda o'zingizda eslatib o'taman. YouTube mana shunaqangi videolarni har 1 million prosmotriga o'rtacha 1000 dollardan 2000 dollargacha pul to'laydi. Bu degani mana video 30 million prosmotr olgan bo'lsa, bu 30 ming dollar pul ishlagan degani. Oddiygina mashinani himchiska qilib, buni videoga olib YouTube ga qo'yib boradi, shuni orqasidan pul ham ishlaydi. Bu narsa kimlar uchun zo'r? Bu narsa moykada ishlaydiganlar yoki himchiska bilan shug'ullanadiganlar uchun juda ham zo'r yo'nalish. O'zini ishini shunchaki videoga olib YouTube ga qo'yib borish kerak. Bo'ldi, ulardan boshqa narsa talab qilinmaydi. Buni orqasidan esa juda ham zo'r pullarni ishlasa bo'ladi. Ikkinchi kanalni ko'rsaman, ikkinchi kanal ham xuddi shunaqa, faqat bu nima qiladi? Juda ham eski turib qolgan mashinalarni topadi, shularni tozalab beradi. Hammasi bu tozalash. Shunaqa ishlarni qilib videoga olib qo'yishadi. Odamlar shuni ko'rishadi. Shu, ya'ni qanaqangi irkit ahvoldan qanday zo'r ko'rinishga olib kelishini odamlar ko'rishga qiziqishadi. Shuning uchun prosmotrlari yaxshi. Masalan, mana shu kanalda oladigan bo'lsak, 8 kun oldin qo'ygan videosi 364 ming ko'rilibdi. Bu degani 400 dollarga yaqin pul degani. 2 hafta oldin qo'ygani 233 ming. 3 hafta oldin qo'ygani 1 million 300 ming. Bu degani 2000 dollarga yaqin pul degani. 1 million 300 ming prosmotr. Juda zo'r. Juda zo'r ketishyapti. Tavsiyam, agar siz himchiska yoki mana shunaqangi mashinani yuvish bilan, moyka bilan shug'ullansangiz, shunaqa ish qilishni sizlarga tavsiya beraman. Xo'p, keng kanalni ko'ramiz. Keng kanal oddiy ko'chada mashinalarni yuvadi. Shunaqa xizmat bor, o'zimiz Toshkentda ham borib joyda mashinani yuvib beradi. Shunaqa narsani shunaqangi odamlar ishlasa, mana shunaqangi video qilish tavsiya qilaman. Mana ko'rishingiz mumkin. Oddiygina mashinani oldiga borib, yuvib, buni videoga olib qo'yib bormoqda. 8 kun oldin qo'ygan videosi 551 ming ko'rilibdi. 3 hafta oldin qo'ygan videosi, ko'ryapsizlar, 744 ming ko'rilibdi. Bu degani o'rtacha 500-600 dollar degani bitta videoda. Menimcha bu akamiz moyka qilishdan ko'ra YouTube'dan yaxshigina pul topsalar kerak. Ko'ryapsizlar, zo'r ko'rilgan. Eng mashhuriga kiradigan bo'lsak, 6 million 300. Bu degani 7 ming dollarga yaqin pul degani. Juda ham qiyin ish emas. Kimdir moykada ishlasa, o'shani o'zini ishini shunchaki olib ko'rsatish kerak videoga. Hozir mana shu kanal bir ikkita videosini ko'ramiz. Undan oldin yana bitta kanalimiz bor, uni qo'yib beray. Mana bunaqangi kanalimiz ham bor. Bu kanal yangi kanallardan biri. Buni ham ko'ryapsizlar, yaxshi ketyapti. Juda ham shu loy bo'lib ketgan, irkiti chiqib ketgan mashinalarni olib keladi, yuvadi moykada, bo'ldi. Moykada ishlaydiganlar uchun doimiy ish, faqat buni videoga olib YouTube ga qo'yib borish kerak. Mana kanallarni ko'rsatdim. Keling bironta videoga kirib, qanaqa video qilishini ko'rib o'taylik. Kelinglar, men sizlarga mana bu oddiy moyka qilib beradigan odamni kanaliga kirib
videosini ko'rsatib o'taman. Mana bunaqangi mashinalar topolmasligingiz mumkin siz. Mana bu juda ham kir, juda ham irkit mashina. Lekin mana bu narsa, mana bunaqangi yo'nalish hammada bo'ladi. Oddiygina moyka, ya'ni ozroqgina rasvo bo'lgan mashinani shunchaki yuvib ko'rsatadi. Bu nima fint ishlatadi? Qimmat mashinalarni ko'rsatadi. Shuning uchun videolari yaxshi ko'riladi. Toshkentda shunaqa ish bilan shug'ullanadigan odamlar bo'lsa, bilaman shunaqa ish bilan shug'ullanishadi, borib shu joyda yuvib berishadi. Shu mashinani egasidan ruxsat olib, o'shani videoga olib chiqish kerak. Kelinglar endi mana shu kanalda mana bu 3 million prosmotr olgan videosiga kirib, birgalikda videoni tahlil qilib chiqamiz, nima qilar ekan. Mana videoga kirib oldim. Ko'rib turibsizlar, videoni qo'yib o'tkazib ketaveraman. Akamiz nima qilayotganini tushuntiryapti. Qanaqa narsalar qo'shyapti, nima qilyapti, hammasini ko'rsatib beryapti. Oddiygina mashina. Volkswagen mashinasi ko'ryapsizlar, joyga borib yuvib beryapti. Birinchi mana pena sepib olyapti. Ya'ni moykada nima qilsangiz o'sha ishni qilasiz. Endi akamiz videoda chiroyli chiqish uchun har xil rangli penalardan foydalanyapti. Bu muammo bo'lmasa kerak, pena topish shunaqa rang-barang. Hop, mana penalarni sepib oldi. Mana nimadirlar sepyapti yana. Videoda chiroyli chiqish uchun akamiz har xil rang sepib chiqdi hozir. Mana hamma narsani sepib chiqdi. Endi nima qiladi? Karcher urib chiqsa kerak. Mana karcher urib chiqyapti. Hop, video o'zi 12 daqiqa ekan. Ko'rishingiz mumkin. O'tkazib ko'rsatyapman. Ortiqcha narsa qilmayapti. Oddiygina shu pena sepganini, karcher urganini ko'rsatyapti. Nima ish qilganini ko'rdingiz? Oddiygina mashinani yuvib ko'rsatdi. Bunaqa videoni hamma moykada ishlaydiganlar qila olsa kerak. Umuman muammosi yo'q. YouTube'dan xohlagan yo'nalishingizdan xohlagancha pul ishlasangiz bo'ladi. Faqat bu o'zingizga bog'liq. Bu narsaga salgina zamonaviyroq yondashish kerak. Uyalmaslik kerak videoga olishdan va qilayotgan ishingizni chiroyli qilib olib chiqish kerak. Va buning orqasidan pul ishlash kerak. Men sizlarga mana shunaqangi yo'nalishlarni o'rgatib boraman. Bu ish sizning qo'lingizdan kelmasa, shunga o'xshagan juda ham oddiy yo'nalishlar bo'yicha men videolar chiqarib borganman. Mana shu kanalimga kirib eski videolarni ko'rib olsangiz, mana shunaqangi 20 ga yaqin yo'nalishda obzor qilib berganman. Bitta telefondan qilsa bo'ladigan yo'nalishlar. Eslatib o'taman, yaqin kunlarda meni 2 kunlik bepul YouTube'dan pul ishlash bo'yicha marafonim bo'lib o'tadi. Ushbu marafonim davomida men sizlarga YouTube bo'yicha barcha savollaringizga javob berib o'taman va undan tashqari YouTube'da sirlarini aytib beraman. Undan tashqari YouTube'dan qanday qilib ko'proq pul ishlash, qanday qilib prosmotrlarni oshirish bo'yicha ma'lumotlarni men sizlarga yetkazib o'taman. Shuning uchun marafonda YouTube'dan pul ishlashga qiziqadigan barchani taklif qilib qolaman. Bunaqangi marafonlar yilda 1 marta yoki 2 marta bo'lib o'tadi. Marafonda ishtirok etish uchun mana shu videoning ostida Telegram kanalimda qoldirib ketaman. Qolgan boshqa ma'lumotlarni o'sha Telegram kanalimga qo'shilib, marafon haqida ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Kimdir marafonda ishtirok etmoqchi bo'lsa, YouTube'dan pul ishlash bo'yicha ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsa, albatta meni Telegram kanalimga qo'shilib qo'yinglar. Bugungi videomiz shundan iborat edi. Men sizlarga mana hozir moyka qilib qanday pul topish mumkinligini o'rgatib o'tdim. Ortiqcha narsa talab qilinmas ekan, oddiygina o'zingizda ishingizda, mashina yuvishingizda videoga olib qo'yishingiz mumkin. Agar siz moykada ishlamasangiz ham o'zingizda shaxsiy mashinangiz bo'lsa, o'shani mana shunday qilib bemalol mashinangizda moysamlarda yuvib, shunaqangi videoga olib ko'rsatishingiz mumkin. Umuman muammosi yo'q. Izlangan odam imkon topadi. Bugungi videom shundan iborat edi. Video mavzusi qiziqarli bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmanglar. Mana shu kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.